Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Erta tongdan Azbekning darvoza sexlariga kelganmiz. Ko'rib turganingizdek, o'rnashdan oldin sizlarga bir qator syomkasini qilib ko'rsatib qo'yamiz. Oka bilan ochig'i birinchi marta ishlashimiz, xudo xolosa, lekanchidan bir tanimiz. Azbek aka, assalomu alaykum. Salomlashamiz, charchamasdan. Mazangiz yaxshimi? Xudoga shukr. Yaxshi keldingizmi? Obunachilar, ko'rib turganingizdek, darvozani chiroyliklar tayyor bo'lgan. Haytek deysizlarmi, bu yerda pechatni deysizlarmi? Hammasi bu yerda qo'l mehnatchiligiga o'xshaydi. Albatta, hammasi qo'l mehnati bu yerda. Hammasi qo'l mehnati bilan tayyor bo'lgan. Xudo xolosa qo'lingizni obunachilar mana bu tomonda ham darvozalarni terib qo'yishgan. Qolaversa sexda ham birchasi ishlari bor o'kani. O'rnashdan oldin sizlarga bir qator syomkasini qilib ko'rsatib ketamiz. Arzon sifatli narxlarda xudo xolosa O'zbekistonning 12 ta viloyati bo'yicha dastavval ustunlik qilamiz albatta, mutlaqo bepul. Beslatnimi o'ka? Albatta, mutlaqo bepul. Bo'ldi. Xo'p, o'zingizga topshirdingiz yo'qsa boshidan boshlayveramiz. Avvalambor assalomu alaykum deymiz barcha obunachilarimizga, musofir yurgan aka-ukalarimizga. Azbek, mana shu darvozamizdan boshlasak, bu darvozamiz o'zimizni Farg'ona Qo'qonga berib o'rnaydi. Razmiri iniga 3.40 bo'lgan, bo'yiga 3.90. 3.40 endi shvellerdan shvellergacha bo'lgan. İki tarafta 40 sentdan nelchkasi bo'lgan darvozamiz. Albatta bu darvozamiz nelchkasi bilan juda ham chiroyli chiqadi. Xo'p, darvozamizni 1 kvadrat metrini 1.380.000 so'mdan olganmiz. Xuddi mana shunday holatda bu darvozamizni arzonroq varianti ham bor Azizbek. Xohlasa mana shu holatda, mana shu ko'rinishda chiqadi. 1.180.000 so'mdan chiqadi, ikki qavatli bo'lib. Endi farq qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsangiz, yo'llari rossiyskiy shvellar bo'lmaydi, 10-15 profil bo'ladi. Kraskasi mana bu toza banishni kraska bo'lgan. O'zimizdan chiqayotgan kraska bor, 40.000 so'm uni kilasi. O'sha arzon kraskada bo'ladi. Farqlari shunda bo'ladi. Illaki mana bunga ham tozalak sepilgan. Arzonlataman desa yo'li ko'p. Yo'li ko'p. Ha, aloqaga chiqsa batafsil tushuntiramiz. Bu ikki qavatli darvozalarimiz o'sha 1.150.000 so'mdan 1.400.000 so'mgacha ikki qavatligi bor. Agar o'ka 3 qavatli qilib bering deyshadigan bo'lsa, 3 qavatligi 1.450.000 so'mdan 1.650.000 so'mgacha bor. Murosa qilamiz. Yo'lga kelishib, xudo xolosa tayyorlab ketsa albatta, ha, albatta. Bu darvozamiz mana 2 qavatli, orasida falga so'lingan bu yerga 2 qavat. O'shaning uchun bu darvozalarimizda shum yo'q. Farg'onadan masal telefon qilishadigan bo'lsa, mana shu darvozamiz Qo'qon ko'rinadi. Farg'onaga o'sha Yozyovon buvada juda ko'p o'rnatganmiz. Telefon nomerlarini beramiz. Ishimizni sifatini ko'rib turib, inshaalloh keyin zakaz berishlari ham mumkin. Bu hozir 3D formatda bo'lganmi? Yoki 3D formatda? Okay, buni darvozaga yaqinlashsangiz qarang, buni kirib ketgan go'shqar ekan-da. Albatta, darvozamiz juda ham o'ziga yarasha chiroyli chiqqan. Xudo xolisa mana bu nelchkalari bilan juda ham chiroyli chiqdi. Shaxsan o'zim yo'q edi. Ayda o'ta bachkana ham emas, o'ta oddiy ham emas. Juda skromniy chiqqan darvozamiz. Anchagina baquvvat materiallar ishlatilgan. Ko'rayotganingizdek, inshaalloh. Shumkali variant. Ha, shumkali variant. Hop, 6 ga to'llarimiz 1.7 tenka, listimiz 1.8, toza banishni kraskada bo'lgan, toza lak. Albatta, zubr zamok ko'rinadi. Mana zubr zamok toza original ko'rinadi. Shuning uchun joyini ochib ketganmiz. Azizbek aka, o'rtacha necha kunga zakaz olasiz? Hozirgi vaqtda endi mana kunlar ancha qisqarib, sovuq tushib qoldi. Bir oydan bir yarim oy, mana bunaqa darvozalar bo'lsa 2 oygacha ham olyapmiz. Endi murosa qilamiz inshaalloh, zarurroq deyishadigan bo'lsa. Albatta, ertaroq olib borib o'rnatib beramiz. Qo'ldan kelgancha tezlatib berasiz. Inshaalloh, albatta. Endi buni mehnati ham o'zi qiyin. Bu hammasi mana shu ko'rib turibsiz, mana shunday material holatda keladi. Mana shu materialni polni hammasi qo'l mehnati. Bu yer birorta tayyor joy yo'q, hammasini qo'lda ishlab chiqiladi. Shuning uchun vaqt ko'proq ketadi. Endi dastavkaga atayni pul olish yo'q-a, aka? Yo'q, dastavkamiz, o'lchov olishlarimiz, ustunovkalarimiz hammasi mutlaqo bepul. Unga pul so'ralmaydi umuman. Xo'p, bu tomonda akalar ikkita bir xil darvoza, bittasi Nerjiyevka, bittasi Nerjiyevkas. Albatta, bu darvozamiz ikkitasi ham Qoraqalpoqqa o'rnaydi. Xo'p. Men bunisi mana Nerjiyevkali alkafon qilganmiz. Bunisi alkafonsiz. Nimaga? Kimdirga alkafonligi yo'qishi mumkin, kimdirga alkafonsiz. Bu darvozamiz Qoraqalpoqqa bundan yana bitta bor. Bu darvozamizda 3 ta uni shpiglovka bo'lyapti. Razmiri 280 ga 280. Qoraqalpoqda uy ko'rinadi, uyning ichiga o'shaning uchun men tevasiga oynak tushadi, skvazni o'qib bering deyishgan, oynak tushadi. Bu darvozamiz ham 2 qavatli, orasida mana stiklovatalari bor. Ikkitasini ham stiklovatasi bor orasida. İki olsam shunkali bo'lgan. Albatta. Endi bu darvozamizni 210 stoykasi 10-5 profilda bo'lgan, lekin tagi rossiyskiy shvellar. 6-4-1.7, listimiz 1.8 tenka, oralari shumka, toza banishni JK2 kraska, toza temir lak. Xolis original variantda bo'lgan. Bu darvozamiz ham
arzon varianti bor. İşte 1.150.000'dan 1.400.000 so'mga geçen. Bu darvozamiz kvadrat metrini 1.450.000 so'mdan olganmiz. 1.450.000. Ha, endi muddatini ham ko'proq olganmiz. Sababi Qoraqalpoqda uzoq. O'shaning uchun ham muddatini ko'proq olganmiz. Nimaga? Bu darvozamizdan 4ta 5ta qilsak, mashinamiz yuklab, o'bir o'rnatib beramiz-da. Inshaalloh buni ham kelishuv asosida murosa qilib, zarurdirsa tezroq qilib beramiz. Inshaalloh. 22 da okey, 23 da bu trend bo'ldi. Albatta, darvozamiz hali-hali trenddan tushmayapti. Lekin menimcha mana Xaytek buni trenddan tushiraverish kerak. Albatta. Hozir qay qaramay mana shu Xaytek ko'p o'rnayapti-da. Bu darvozamizni ham mana bu alkafon qismlari juda ham ochib yuboradi darvozamizni. Juda ham o'ziga yarasha bir savlat bu. Bu darvozamiz aytganingizda Azizbek mana hali-hali trenddan tushmayapti. Bu darvozamiz nelchkasi bor. Buni ham ikki tarafida 40 sentdan ITV'de ham 50 sent nelchkasi bor. Bu ham o'sha original variantda bo'lgan. 2 ta 10 stoykasi tega rossiysk 50 shvillar. 6 ga to'ri 1.7 stenkasi, 1.8 lis. Orasiga mana falga sop turib, toshli lis bosganmiz. Xolisi sifatiga yarasha darvoza bo'lgan, sababi original variantda bo'lgan. Mana bu gullarga ham e'tibor beradigan bo'lsa, Azizbek hammasini svarka qilib chiqqanmiz, sababi pastda-ku yosh bola o'sirishi mumkin, to'tishi mumkin. Shuning uchun svarka qilganmiz. Inshaalloh o'sirishi ham, to'tishi ham ko'chmaydi. Mana TV'dagi gullarimizni ham qo'yishdan avval tagiga kras sepganmiz, i orqasiga sepib turib, keyin qo'yganmiz. Sabab ertaga yomg'ir yog'adigan bo'lsa ham mana orqasiga suv tekkan taqdirda ham zang chiqmaydi. Zang chiqazmaydi. Ha, o'shani ham hisobini o'ringan. Bu darvozamiz ham o'sha JK2 mokri asfaltda bo'lgan, toza lak. Original variantda bo'lgan. 2 qavatli variant. 2 qavatli original variantda bo'lgan. Bu ham o'sha. 2 qavatligini nechib turadi, o'ki? Xo'p, buni ham 2 qavatligini arzon varianti 1.200.000 so'mdan chiqadi. Original varianti 1.350.000 so'm, 1.400.000 so'm. İndi misol B'de özür darvozalarimizdan tashqari bir 200-300'dan ortiq darvozalarimiz rasm bor. Bizga aloqaga chiqsa, tashlaymiz. Buni ichida mobodo ularga ma'qul kelmaydigan bo'lsa, telefonimizda bor rasmlar. O'shanga qarab turib ham zakaz berishlari mumkin. Xo'p, narxlarini aytib o'tdik. 1.200.000 so'mdan 1.400.000 so'mgacha. Agar bu ham 3 qavatli qilib bering deyshadigan bo'lsa, 1.450.000 so'mdan 1.600.000 so'mgacha. Qayerga o'rnatasiz? Xo'p, bu darvozamiz mana shu o'zimizni Namangan 3ga o'rnaydi. Razmiri iniga 3.45 bo'lgan, bo'yiga 3.70li darvoza edi. İki tarafida nelchkasi bor, nelchkasi o'zi bitmay qoldi. Nelchkali darvozamiz. Buni ham original variantda rasm bor. Aloqaga chiqsa, xudo xolisi tashlaymiz rasmini. Inshaalloh. Xudo xolisi yo'lida qilib kelishtirib beraverasiz. Darvozalarimiz xudo xolisi ko'p. Endi hammasini bitta-bitta tanishtirib o'tsak. Xo'p. Keyingi darvozamiz Azizbek bu Andijon Xo'jabod ko'rinadi. Bu darvozadan ko'rib turganingizdek ikkita. I buni yana bitta kalitkasi ham bor. Bitta xonadonga. Mana bu darvozamiz mana bitta, ikkita yana bitta sherigi bor. Xo'p, darvozamizning razmiri bu iniga 3.40 bo'lgan, bo'yiga 3.55 bo'lgan darvoza. Tevesda mana tahiya qismi bor. Bu darvozamiz ham yangili darvoza. O'zlari ancha qidirib topdilar, xudo xolasa yangi. Dizaynni o'zlar tanlashdi. Ha, dizaynni o'zlar tanlashdi. Bitta xonadonga, bu orqa tarafiga mana kichkina kalitkasi bor. Xo'p, bu orqa tarafga. Mana o'si oldi tarafiga. E, bu garaj. Ha, uni yonida abdinni kalitkasi ham bor. Bu ham 2 qavatlimi yo 1 qavatli? Yo, bu darvozamiz ham 2 qavatli. 2 qavatli deganda mana tagida 1.8 lis bor. Xo'p, i mana orasida falgasi bor. Keyin mana toshli lisini bosganmiz mana. Xudo xolasa shunkalar o'zi bilan. Xo'p, darvozamizni 2ta yon stoykasi tega rossiysk shvillarda bo'lgan. 6 ga to'rimiz 1.7 ga 1.5, list 2 qavat. Toza banishniy kraska, mokri asfalt emas, shampan rang bo'lgan. Mana bu yerlari mana shampan rang bo'lgan. Aha. Ichlari o'zgina ochiqroq bo'lgan. Endi egalariga shu yo'qdi. Yana bitta qilingan yangilik. Mana bu yerga mana toshli list bo'silganda, bu yerlariga gulli list bo'silgan. Mana shu gulli toshli listimizni bir 4 xil, 5 xil bor. Klientlarimizga qaysi biri ma'qul keladigan bo'lsa rasmini tashlaymiz. Ransiyasi yo'q mana 2-chi qavatdagi gullarda. Aytgan gullarni yasab beraveramiz. Yana buni 3-4 xilligi bo'ldi. Bu darvozamizga mana original zubr zamo ko'rinadi. Kalitkasi mana o'ngda ichkarida bo'lgan. Ko'rgan bo'lsangiz, inshaalloh bu darvozamiz juda ham bir chiroyli chiqqan. Mana TV'dagi gullari bilan tahiyasi ham. Ha, albatta. Kimdirga mana bu darvozamiz yoqishi mumkin. Kimgadir bu darvozamiz yoqishi mumkin. Aytamizki, variantlar ko'p, tashlaymiz. Qaysi birlari o'zlariga ma'qul kelsa, inshaalloh aloqaga chiqishlari mumkin.
Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metrini original variantda 1 million 450 ming so'mda olganmiz. Sababi bu darvozamizga qaraganda bu darvozamizning ishi mehnat ko'proq. O'shaning uchun ozgina bunisini qimmatroq olganmiz. Sababi o'shanga yarasha material ishlagan, o'shanga yarasha ishlangan. Hech pul dedingiz bu qadar? Buni 1 million 450 ming so'mdan olganmiz bu darvozamiz. Xo'p. Agar arzonroq variant kerak bo'lsa, 1 million 200 ming so'mdan ham chiqadi. 1 million 200 ming so'mdan 1 million 450 ming so'mgacha. U tevalarga gul pul qilsa bo'ladi hali tilla rang nima? Ha, albatta, xohlagan ranglarni qilib beramiz. Mana bu tevalarga o'sha tilla ranglardan bersa bo'ladi. Xudo xolasa endi rangni o'zlar tanlashadi. Rangida narx-navosi o'zgarmaydi. Inshaalloh o'sha kelishgan summamizni aytgan narsamizni dogovor qilamiz. Daftarga yozamiz dogovorimizni. Keyin o'sha dogovordagi narsani inshaalloh bizdan kutib olishadi. Uni uzoqdan ko'rib turishgan bo'lsa bizni dogovorimizni resmga olib tashlaymiz, inshaalloh o'sha narsani bizdan kutib olishadi. Keyin ish jarayonini ham kuzatib borishsa bo'ladi. Albatta, ish jarayonini mana shu darvozamiz mana shu material holatda keladigan bo'lsa, mana materialingiz tushdi deyman. Mana bu ikkita yon stoykalar, resis shivellar mana bunisi darvozamizni 6 ga 4 da bo'lgan bo'lsa chekkasi, buni 8 ga 4 da bo'lgan. Sababi 6 ga 4 da kelishganmiz, lekin ikki yon mana stoykasini 8 ga 4 profil qilib berdim. 6 ga 4 profilimizdan 8 ga 4 profilimiz albatta qalinroq, baquvvatroq. Sababi asosiy mana qonotni og'irligini mana shu chekka profil, sharner i yondagi stoykaga ko'tarib turadi. O'shaning uchun maslahat beramiz, imkon qadar mana shu ikkita yonini, tagini rossiysk shivellar qilsin. Keyin mana bu chekkalarni ham o'sha qalinroq profilda qilsa, darvozamiz ko'proq xizmat qiladi-da. Qancha ko'p xizmat qilsa, bizga ham shuncha ko'p klient keladi. Qayerga o'rnatdi dedingiz, oke? Xo'p, bu darvozamiz Andijon Xo'jaobodga o'rnatdi. Andijon Xo'jaobodga. 3 talasi ham. Bu yana bitta kalitkasi bor, 3 talasi ham. 3 talasini nechta tayyor bo'ldi, oke? Xo'p, 3 talasini 56 million, 57 million bo'lganda. 56, 57 million so'mga. I bundan tashqari, mana qaysi shtampovka, podvalga darvozalari ham bor, hammasini olganmiz. O'sha narxini kelishuv asosida inshaalloh. Yo, ma'qul kelgan bo'lsa inshaalloh aloqaga chiqsa bir yana ham xotirjam va fikrcha tushuntiramiz. Inshaalloh unga qarab zakaz berishadi. Endi yana haytek trend. Albatta, haytek darvozamiz hali ham trendda. Buni qayerga o'rnatamiz, oke? Bu haytek darvozamiz Buxoroga o'rnaydi. Buxoro Jondorga edi adashmasam. Razmiri mana bu ikkitasi mana garaji, razmiri 3.44 bo'lgan garaji. Bo'yiga 3.40 bo'lgan. Mashinada 5 daqiqa holatda. O chekkada kalitkasi oddiy u. O'rtasidan bog'ilgan joyi bor, oddiy o'rnatiladi unisi. Xo'p, bu darvozamiz ikkita yon stoykasi, tagi 12 li shivellarda bo'lgan rossiyski. 6 ga 4 larimiz 1.7 stenkada qora qalinda. Listimiz 2 qavat 1.8 ishlagan. Ovozlari ham xudo xolasa. Xudo xolasa yo'q. Polni orqasidan stiklovati so'ringan, to'ldirib. O'shaning uchun shum yo'q. Darvozamiz original variantda bo'lgan. 1 kvadrat metrini 1 million 400 ming so'mdan olganmiz. Buni ham o'sha arzonroq varianti chiqadi, 1 million 150 ming, 1 million 200 ming so'mdan. Bu yerda arzon variantini 1 million 200 ming deyamiz, 1 million 150 ming deyamiz, originalni 1 million 400 ming deyamiz. Sababi ishlaydigan material ranjisini qo'shib qo'yganmiz. Sababi 12 li rossiysk shivellarimiz 130 ming bo'ladigan bo'lsa, 12 ga 8 profil qo'yadigan bo'lsak, uni 70 ming so'm olamiz. Shularni ranjisini qo'shib qo'yganmiz, Azizbek. Bu darvozamiz ham mana mokri asfaltda bo'lgan, endi ertalabda mana shildiring. Ozgina shildiring bor endi, ha. Agar darvozamiz ko'rib turishgan bo'lsa, o'shaning uchun rangi matvi JK2 bo'lgan degan. Azizbek aka, mana dastlabki aytib o'tdik, O'zbekiston bo'yicha. Endi bizni faqat O'zbekistondan emas, qo'shni davlatlardan ham ko'rishadi, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, bu yerlarga qanaqa bo'ladi? Xo'p, orada bir Qirg'izistonga o'tib keldik, inshaalloh. Kelishilgan holatda o'zimiz ustanovkasini qilib berdik. Kelishilgan holatda neo neutralkagacha olib borib beramiz. Agar kelishib qolsak, o'zimiz bir ustanovkalarni ham qilib beramiz. Albatta, u kelishuv holatda. Kelishuvimizga qarab turib beramiz. Kelishuvga qarab. Misol shularni ham hammasini kelishganmiz. O'zimiz O'zbekistonga bo'lgani uchun ham yana Buxoro, Andijon, Farg'ona hamma yerga bor. Bu yerlarga endi o'zimiz o'bir ustanovkasini qilib beramiz. Tamojnigacha, lekin besplatni albatta tamojnigacha besplatni yetkazib beramiz. Agar yo'q usta o'zingiz kelib o'rnatib bering, rasxotini kelishamiz deyishadigan bo'lsa, o'bir ustanovkasini ham qilib beraveramiz, inshaalloh. Bo'ldi, murosaga yursa bo'ladi. Albatta, murosaga yuramiz. Gap yo'q. Endi
Okey bitti narsa. İn arzunun hiçbirinden boşlaydı, in kıymetin hiçbirine boşlaydı. Şu videoyumuz ki ştampufka darvozalarımız tur kemal kaldı. Sabah hamısı listleyip kaldı. Ştampufkalarımız turizm isimden boşlayıp 650 bin isim geçe. Bor kvadrat metre. Bir kavatlıgı. İki kavatlıya böyle de gönbüse 550 bin isimden 900 bin isim geçe. Yani bor evredi. Albatta materyallerini kilişken çüntürlüken holatta böyle de. Bu darvozalarımızdan o şey bir kavatli variantları yani burada azizlik bileni. Bir kavatli böyse oldu konuşma için kolatta çıkaydı. Onların hiç bilen mi tayyor böyle? Ularımız 900 bin sömden 1 milyon 150 bin söm geçen çıkaydı. O şey 900 bin 850 bin sömden arz zor o varianti çıkaydı. Eğer bir kavatlinin orijinal varianti işledik on böyse işte 1 milyon 100 bin 1 milyon sömden çıkaydı. 1 milyon 100 bin. İnşallah. İndi akele bunun sıradaki orka tamamlarını yani köpçülük kurgusu geliyordu da. İndi kursatışı doğrusu ilacı yok. Ben siperge tekrar koyuyorum ama bunun gibi neyle hoca bırakın? Yani. Hakikaten orkasını yapmıştık. Orkasını kursatıp koyuyoruz. Prostergi negatifle payda bu maçlık için. Yani, ana, orkasını hakikaten iki kavatlı için tur bitçeği bırakın. Üç kavatlı için yok verirsen. Elbette. Ben böyle bana hepsi böyle iki kavatlı yazdık. Videoda kurduyken bu hepsi iki kavatlı. Hepsi center zamı koyuyoruz. Bana şu orada üç yapıyoruz. İki kavatlı için orkalar bana şuna kol attı böyle. Maşin bir 2 sent tushib turadi, lekin kraska mashinada o'qoladi. 3 qavatli bo'ladigan bo'lsa, bunga ya'ni stiklovata tashlaymiz, ina orqasida yana list bosamiz. Endi unda darvozamiz juda ko'ptok bo'ladi, shumkali bo'ladi. Baquvat bo'lib ketadi. Baquvat bo'ladi. Mana nalichkasini ham ko'rsatib qo'yish, 40 sentlik nalichka shunaqa bo'ladi. Mana bunisini ham orqasi, mana nalichkasi keng. O'zi keng bo'ladi. Xo'p. Bu xolasi akalar material o'rtachasi bilan ishlasa ishlaydi, lekin urup oldu degan narsa bo'lmaydi. İnşallah ha. Dagordan o'tqizsak o'tqizamizki kam qilmaymiz. Aloqaga chiqsa batafsil xotirjam tushuntiramiz inshaalloh. Xo'p, akalar bu yerda mana hali bitmagan darvozalar ham bor, ko'rayotganmi seni. Ish jarayonida ko'pchilikga okay bo'lmaysan. Xo'p, ko'rayotganmi seni bu yerda o'zi 3 ta, bu bilan 4, 5, 6 ta ichkarida yana bor deydi. Xullas zakazlar juda ham ko'p chunki darvoza sezon hozir. Albatta, sezon hozir. Sezon. Endi yana bitta maslahatimiz bor vatandoshlarimizga. Bag'i kulli sovib, vaqtli cho'zilib ketadi. Demoqchimiz, 1,5 oydan yo 1 oydan keyin darvoza qildiraman degan insonlar ozgina ertaroq harakat qilib qo'yishaversa, deylik bizga misol 200 dollar zakorat bersa ham darvozani taxlab qo'yaramiz. Ag'i misol cho'zilib ketmaydi. Haligi kulli sovuq, bag'i gazli, svetli muammo bo'lishni boshlaydi. Mashin qishda darvozani shpeklovkasi ko'chadi degan gapi bo'ldi. Yo'q, ko'chishiga sabab mana bu ochiqlik. Deylik qishda tuman bo'ladi. Mana shu ochiqlikka tumanga darvozani qo'yib olib, shpeklovka qiladigan bo'lsa, temir nam bo'ladi. Shu temir nam bo'lgani hisobiga uni ustiga shpeklovka sutganda, inaki u vaqtli kelib ko'chadi. Endi uni mana bunaqa ichkari joyga olib kirib, oldiga salafonlarni to'sib, pechkalarni yoqib ishlaydigan bo'lsangiz, temirda o'zgina issiq bo'ladi. Ana shunda baquvvat bo'ladi. Keyin xizmati ham zo'r bo'ladi. Zinashdi, sezonning qizig'i yo'q. Yo'q, yo'q, sezonning qizig'i yo'q. Qishda yomg'ir yog'di degan narsa. Inshaalloh, mana faoliyat boshlaganimizga bu yil 15-chi yil. Qo'ysangizchi? 15 yillar. Sababi o'sha 2007-2008 yilda shoga tushgan bo'lsak, o'zimiz 5 yilda usta bo'lib chiqqanmiz. 5 yildan bir mana shu yerda ish boshlaymiz. Inshaalloh. Bu hunarda endi va. Albatta, u davrlardagi archalik darvozalar rosa moda bo'lgan. O'shalardan qilganmiz. Endi mana zaman zaman bo'lib, endi mana bunaqangi yangilik darvozalarimiz chiqib ketdi. Xudo xolisi hali ham kreditlarimizni inshaalloh rozi qilib xursand qilib yuramiz. Ey kapi oka, Azbek oka, ishlaringizga omad. Bundanda oka zo'rlar darvozalarni yasab yuravering. Xudo xolisi telefon qilishsa shu arzondan ko'rdim deysa, o'zimiz skidka qilib berib turasiz. Albatta, inshaalloh xudo xolisi 20 skidkalarimiz bilan qilib beramiz. Sizdan chiqsa inshaalloh. O'tib qo'yadigan joyda o'tib qo'yasiz-da. Albatta. U inshaalloh murosaga yuramiz, Azizbek. Telefon qilishsin, xudo xolisi kelishilgan holatda murosa qilib qilib beramiz. Bo'ldi. Okay. Telefon raqamlar chi, okay? Telefon raqamimiz 99-951-71-71, 94-901-61-61. O'zimmi nomim, shaxsan o'zimga tushadi. Xudo xolisi ijtimoiy tarmoqlar bor. Albatta, Telegram, WhatsApp, hammasi bor, Imo. Aloqaga chiqishlari mumkin.